konstitutsiya xalqchil davlat barqaror taraqqiyot va farovon hayot asosi o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi viloyat kengashi tomonidan urganch davlat universitetida tashkil qilingan anjuman ana shunday nomlandi mavzu tafsiloti bilan unda ishtirok qilgan muxbirimiz lavhasida tanishasiz o'zbekiston respublikasining konstitutsiyasi kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirga universitetning bitiruvchi bosqich talabalari taklif qilindi unda 6 bo'lim 27 yetti bob va bir yuz moddadan iborat bosh qonunsimizning mazmun mohiyati yangi tahrir asosida kiritilgan moddalarning jamiyatimiz hayotidagi ahamiyati aniq misollar bilan tushuntirib o'tildi jumladan o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi munosib mehnatning huquqiy kafolati davlat fuqarolik xizmatiga ochiq yo'l konstitutsiya va mehnat huquqlari biznesga kirish yo'llari qanday qilib tadbirkor bo'lish mumkin kabi mavzularda ma'ruzalar qilindi mana bugungi tadbirimizda konstitutsiyaga doir ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik va yana keyingi tadbirlarda ham bunaqangi ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlaymiz va bugungi tadbirga keladigan bo'lsak yangi tahrirdagi konstitutsiyaga doir ko'plab moddalari bilan tanishib chiqdik ya'ni eski konstitutsiyaa bo'lmagan yangi konstitutsiyaa qo'shilgan yangi normalar bilan tanishdik mana bugungi kunda yoshlar o'rtasida ko'plab huquqiy musobaqalar o'tkazilyapti desak ham bo'ladi buning uchun prezidentimizning yangi farmonlari ishlab chiqilgan masalan ikki ming o'n to'qqizinchi yil to'qqizinchi yanvardagi huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha prezident farmoni bor bu adliya vazirligi tomonidan huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha shu oliy ta'lim muassasalarida va k o'rta umumiy o'rta ta'lim muassasalarida ishlar olib borilmoqda huquqiy huquq va huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha va bunga doir tanlovlar o'tkazilyapti konstitutsiyaga bag'ishlangan mazkur tadbirda demak yoshlar bilan uchrashib yoshlarga o'z konstitutsion haquq huquqlarini ularning erkinliklari kafolatlanganligi to'g'risida demak yaqindan tanishtirmoqdamiz ushbu tadbirdan foydalanib demak bugungi kunda yoshlarimizni yonida davlat turgani prezidentimiz turgani va biz davlat fuqarolik xizmatchilari barcha soha vakillari demak bugungi kunda yoshlarimiz rivoji uchun ularni konstitutsiyada belgilangan imkoniyatlardan to'liq foydalana olishlari uchun demak mazkur tadbirda ularga yo'nalishlar yo'l yo'riqlar ko'rsatmoqdamiz va shu fursatdan foydalanib davlat fuqarolik xizmatiga ochiq shaffof yo'l to'g'risida bugungi kundagi vakangus uz orqali ular davlat fuqarolik xizmatiga ishga kirish to'g'risida ham ma'lumotlar berildi tadbirda so'z olganlar konstitutsiyada har bir inson farovon hayot kechirishi sifatli ta'lim va kafolatli tibbiy xizmat olishi munosib mehnat sharoitida adolatli ish haqi pensiya va nafaqalar ijtimoiy yordam va xizmatlardan foydalanishi kafolatlanganini ta'kidlab o'tishdi ma'lumki yangi qonunimizda davlatning ijtimoiy sohadagi majburiyatlari bilan bog'liq normalar uch barobar ko'paytirilgan tadbir davomida universitet bitiruvchi yoshlar uchun kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi tomonidan mehnat yarmarkasi ham tashkil qilindi